Yangi narsalar keldi Yevropada. Mana bu eski ishlatayotgan narsalarim qulog'imni og'ritgani uchun, mana bu yoq plastmas qattiq bo'lganiga bir soat taqib уже yoqmagani uchun buni o'rniga mana xohlasa yaxshisini olib keltirdim. Mana maska ham mana bunga qaraganda qanaqa sifati ancha aqlli. Maskani qani ko'raylikchi. Bismillahirrohmanirrohim. Очки xavfsizlik, chang kirmasin. Mana bu quloqni xudo xohlasa og'ritmaydi. Mana rezinka qo'yishadi. Bismillah. Qanaqa qiladi aka? Yaxshi. Nafas olishda yengil. Mana buni o'rniga одноразовый ishlatyotgandim, buni o'rniga mana bunaqasini olib keltirdim aka. Bu yengil ishlagan. Mana bundoq qilib siqib olamiz. Buni misol yengil yengil changli ishlarga buni taqamanda, mana buni stanoklarga ishlataman aka.